Barchalarga assalomu alaykum. Bugun biza Derox Fire bilan o'ynaymiz. Bu kuchli bo'lib keldim deyapti. Qalaysan? Nimaga kelding yana? O'ynadik-ku sen bilan. Uy. 2 goda. Nima, sen bilan o'ynadik-ku. Yana nimaga kelding? Mikroing bormi? Alo, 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 alo. Salom, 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 salom. Bu kuchli bo'lib keldim dedi. Endi o'ynaymiz, farqi yo'q menga. Kuchli bo'lib keldim dedi. Yana bo'lmadi, nima deyapti? Ketdik boz. Xullas, bu yerda ham Thompson bor ekan. Xullas, Thompson bor ekan. O'ynaymiz. Kuchli bo'lib keldim deyapti. Bilmadim endi. Bittada xetda. Cheat yoqqanda, kuchli emas, cheat. Yaxshi ham Thompson bor ekan menimcha. Qanaqa cheat yoqqan? Cheat. 100% cheat. Cheatdan tashqari boshqa narsa bu yo'q. Cheat. Cheater. Ban beraman. Ban ham bergim kelyapti. Cheatak. Домой. Aytaman-ku, Thompsonda men yaxshi. Домой. Пустой. Корабль. Читак. Mayli. Hayot shavqansizlar, bilaman. Bu ham Thompson bo'libdi. Chitak bu. Cheat. Cheatdan boshqa narsani bilmayman lekin. Chitak bu. Cheat. Chitak. Qanaqasiga? Dajimda ursam javob yo'taman, javob, lekin shu vaqtda Thompson bo'lmaydi. Ayshi motondak. Chitak ban beraman. Menga poxuy narsa. Ban beraman, bo'ldi, tamom, boshqa problema yo'q. Shunchaki ban yesa bo'ldi. Chiroyli. Chita kuchli bo'lib keldim deganda Chita yaxshi o'ynarkan desam, cheat o'ynayapti-ku, cheat. 100% cheatak. 100% cheat. Voy, Winchester'da voy, cheatak ban beraman, ban ber bu. Endi ban yegan bu. Boshqalarni bezovta qilmay. Mayli ban berganimni aytmayman. Cheatak. To'xtanglar. Winchester olgan. 100% Winchester bu. Winchester masalan. San mani dardim. Winchester deb voy, cheatak. Так. Ban beraman, ban beraman. Shu video orqasida. Xullas. Cheat. Ne cheatingni yoqib o'ynaysan? Cheatsiz o'yna. Cheatsiz o'yna, cheatsiz. Cheat bilan o'ynama, uka, yaxshi ish emas lekin. Mo'qboy, xayr borlar hammanglarga.